abyuz munosabatlar to'g'risida nima deya olasiz hozirgi kunda ommalashib ketgan abyuz so'zi bu o'zi aslida nima bu abyuz so'zi psixologik bosim yoki zulm o'tkazish hisoblanadi ya'ni bu juftliklar o'rtasida bo'layotgan munosabatlardan bu to'rt xil yo'lda bo'ladi birinchi abyuzlar abyuzerlik munosabati bu jismoniy abyuzer deyiladi ya'ni tanamiz orqali kiritilayotgan ruhiy bosim ikkinchisi seksual ya'ni jinsiy aloqadan bosim kiritilgan abyuzerlik munosabati keyingisi esa bu ruhiy holat va to'rtinchisi bu iqtisodiy abyuzerlik endi buni hammasiga birma bir to'xtalib o'tayotgan bo'lsam aslida abyuz munosabatlarga -ke, kelishimiz ya'ni bunday munosabatlarni biz o'zimizga tortib olishimizni sababi shundaki bu bo, bolalik travmalari albatta ya'ni ona qornidan yetti yoshgacha bo'lgan travmalar jamiyatdan olingan maktabda o'smirlik davrida olingan travmalar shu bilan birgalikda ayol va erkaklardagi samotsenkani to'g'ri rivojlanmaganligidan kelib chiqadi birinchi o'rinda agar to'xtalib o'tsam jismoniy abyuzerlik biz ko'p eshitamiz o'sha turmushda eri xotinini uradi va u ketolmaydi va urushdan to'xtamaydi ham bu nima aynan bunday erkaklar abyuz munosabatga kirishgan erkaklar самоsenка past bo'lganligi uchun ular kuch ishlatishadi yoki bu bolani bolaligida onasi doim kaltaklangan yoki o'zi kaltaklangan bola bo'lishi mumkin yoki oilada bola payt bolalik paytida tan olinmagan o'g'il bola bo'lib ya'ni o'smirlik davrida hech kim uni eshitmagan uni qarorlari qabul qilinmagan oilada keyinchalik esa buni hammasini o'z turmush o'rtog'ida ya'ni xotinini urib o'zini erkakligini isbotlaydi va samotsenkasi past ayol ham bunga o'rganadi ya'ni Uh, bunday ayol esa bunday erkakni tortib olishi xuddi shunday ayolni ham bolaligidagi travmalari onasi ko'p kaltak yegan yoki ish qilgan payti doim bolani urishgan biror bir ishni qilmasa jazolangan qiz bola ya'ni kichik paytida ko'p jazo olgan va uni qarashi bo'yicha katta bo'lgandan keyin turmush qurganda ham uni kimdir jazolab turmasa ya'ni uni oilasi to'g'ri bo'lmaydi ya'ni tarbiyali oilalardan hisoblanmaydi degan ya'ni bilmagan holatda shunaqa установкalari bo'ladi shu bilan ikki juftlik birga yashashni boshlanadi boshlashadi va abyuz munosabatlariga o'tishadi ayol jazolanib yashaydi erkak doimiy holatda abyuz urib uni e, jazolaydi shu bilan birgalikda bunday erkaklar urgandan keyin yaxshi bo'lib qolishi mumkin ertasiga yalinadi men bilmay qoldim boshqa qaytarmayman bu oxirgisi seni yaxshi ko'raman yoki urgandan keyin boshqacha подxoд boshqacha himoya boshqacha yaxshi gapirishlar bunga ishongan ayol yana kechiradi va bir necha vaqtdan keyin munosabatlar tinchlanib qolgandan keyin ayol ham buni istashni boshlaydi jazoni erkak esa yana erkakligini ko'rsatish uchun yana urushni boshlaydi shu bilan o'n besh yigirma yil yigirma besh yillik turmushlar davom etishni boshlaydi abyuz munosabatlarga ular o'rganib qolishgan bunday munosabatlarda o'sgan bolalar esa xuddi shunday abyuz munosabatlarni o'zlariga tortib oladi ya'ni jismoniy abyuz doimiy holatda tanasiga jarohat yetkazish va bunday oilani bolalarida esa ko'pincha suitsid holatlarini kuzatamiz chunki uyda ona kaltaklanadi tana orqali doim jarohat oladi va albatta bolasini ham bunda ayol erkaklar urishadi va keyinchalik esa bolalarda o'zini kesish o'zini bo'g'ish o'zini osish tanasiga jarohat yetkazish yoki bir joydan tirnasa yurib yaraqigan yara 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 darajada dara bolalarni olib kelishadi bu yerda bilsak bo'ladiki ota onalar abyuz munosabatlarda yashashadi mana ikkinchisi esa bu seksual jinsiy abyuzlik. bu nima haddan tashqari erkak kishini ko'p jinsiy hayotni xohlashi bir kunda 2 marta har kuni ayol xohlasa xohlamasa doimiy holatda jinsiy majburlanishlar bo'ladi ya'ni zo'r zo'rlanishlar yani o'zini o'z uz ayolini erkak kishi doimiy jinsiy hayotga zo'rlab chaqiradi yoki bo'lmasam to'g'ri kelmaydigan darajadagi jinsiy talablarni talab qilishni boshlashadi yoki bo'lmasam aksincha urishib qolishsa kelishmay qolishsa jinsiy bir birini jazolashadi umuman jinsiy hayotni yo'q qilib qo'yishi yoki to'shagini alohida yotishi shu bilan birgalikda o'sha kechki yotoqdagi bo'layotgan barcha muammolar ya'ni, da, yani ki ayol kishida abyuzerlik munosabatlarini o'rganishga olib keladi ya'ni bunday holatni hech kimga aytmaydi ayol chunki uyat hisoblanadi bu holatlar va yillar davomida mana shu zo'riqish ya'ni jinsiy travmalarda yashaydi va oxirida albatta portlash yuzaga kelishi mumkin nima portlash ayolda o'z o'zidan ya'ni nevrotik holatlar kuzatiladi jinsiy hayotni ko'pligi zo'rlanishidan yoki umuman yo'qligidan yoki bo'lmasam shu darajada o'zini само tsenкasini past his qiladi men yaxshi emasman meni menga jinsiy bosim o'tkaziladi degan nevrotik holat va bundan keyin asabiy turmushdagi munosabatlarni ko'rishimiz mumkin va bu ham ko'p yil davom etishi mumkin keyingisi esa bu iqtisodiy abyuzerlik juda yam zo'r urfga kirgan erkak yoki ayol pul tarafdan bir birini siqib qo'yishi ko'pincha erkaklar tarafdan kuzatiladi ayol yomon yashaydi kaltaklanadi yoki <coughs> munosabatlarda hech qachon tan olinmaydi doimiy holatda uriladi lekin u chidaydi chunki bu hamma tomonlamadan ya'ni uni uh, moddiy tarafdan boqib qo'ygan men ketsam boqolmayman o'zimni farzandlarimni puldan qiynalaman bunday erkaklar doimiy holatda ayolni shaxsiy o'sishiga ruxsat berishmaydi biror bir ish qilaman desa yoki hobbisini sen qila olmaysan qo'lingdan kelmaydi qilma uyda o'tir ishlama hamma narsa berib qo'yganman seni to'ydirib qo'yganman senga pul nima kerak degan holatda yillar davomida ayolni ya'ni himoyalayman deb moddiy abyuzerlikka o'tkazib qo'yadi va bir necha yil o'tgandan keyin meni qo'limdan hech narsa kelmaydi men boqolmayman men ishlolmayman men och qolaman pulsiz men hech kimman degan ustanovka ayolga o'tiradi va qanday munosabatda bo'lmasin pul uchun ayol munosabatlardan ketmaydi to'g'irlamaydi ham va bunga chidashni boshlaydi va ularda bolalarida меркательност ya'ni pulga bo'lgan hamma narsani o'lchash paydo bo'ladi hamma narsa bu oilada pulga o'lchanadi faqat pulgina bar bir birini munosabatlarini ushlab turadi yoki aksincha shunday erkaklar borki ayollarni puliga qarab qolgan ya'ni ko'pincha alfons degan gaplarni eshitamiz ya'ni ayollarni haddan tashqari ko'p пе qilib erkak maqtab unga kichkina kichkina gulchalar har kun shokoladchalar olib kelib sekin asta ayol kishini pulini puliga egalik qilishni boshlaydi o'n ming berib tur yigirma ming berib tur o'ttiz ming qarzga berib tur qarzimni qaytarib beraman doimiy holatda qarz yoki keyinchalik esa indamasdan sumkasidan ayolni pul oladi lekin judayam chiroyli romantik munosabatlarni taqdim etadi va jinsiy hayotda ham o'zini juda chiroyli tutishadi judayam odamlar ichida ayolni doim erkalab yuradi lekin ayolni puliga yashaydi ayol albatta bunday munosabatlarni o'ziga pul orqali sotib olishni boshlaydi erkaklarimiz esa bunga tez o'rganadi chunki ular tabiatdan ovchi hech narsani ovlamay qo'ygandan keyin hech narsaga harakat bo'lmay qolgandan keyin dafamin garmoni ularda tushib ketadi harakat qilishda garmoni shuning uchun ular ishsiz ishlamaydi hech narsa qila olmaydi faqat ayollarni puliga o'tirib qolishadi bunday munosabatlardan ham ayollar keta olmaydi chunki pul berib u o'ziga eforia ya'ni qandaydir emotsiyalar olishni boshlaydi va abyuz munosabatlarga iqtisodiy tarafdan tushib qolishadi keyingisi esa ruhiy abyuzerlik bu nima bu haddan tashqari erkaklarni ayollarni himoya qilaman deb ularni jamiyatdan alohida o'zlariga chiqarib olish bu nima turmush qurishdan oldin boshlaydi erkaklarimiz yana e'tibor qilish kerak qizlarimiz juftani tanlayotgan paytda agar erkak kishi hali bir ikkita uchrashuvdan keyin o'ta darajada ko'p illyuziya bilan oila bolalar haqida kelajak haqida to'y ya'ni ertakona hayotni birinchi va ikkinchi uchrashuvda taqdim etyaptimi biling bu abyuz erkak hisoblanadi doimiy holatda sizga bularni tasavvuringizni keng qilib ertaklarni yaratib beradi va sizga sekin sizni turmushga oladi ya'ni turmush qurasiz bu erkak bilan siz ishonasiz va turmush qurganingizdan keyin u tasavvur qilib bergan hech narsa yo'q ya'ni bunday ertaklar yo'q hayotda sekin asta hammasi yaxshi bo'ladi bir kun bo'ladi sen uyda o'tirsang sen yaxshi ayol bo'lsang sen, sen menga qarasang taksida yurmasang taksida yursang men seni qizg'onaman butunlay erkinligini chiroyli qilib ruhiy olib qo'yishni boshlaydi bu erkak ayol bunga bilmasdan sekin asta meni haddan tashqari himoya qilyapti meni qizg'onayapti deb u shu jamiyatdan alohida bo'lganini bilmay qoladi va bunday ayol keyinchalik hech narsaga yaramay qoladi besh olti yil o'tgandan keyin ayol qarabdiki farzandlari katta bo'lgandan keyin savollarga javob bera olmayapti rivojlanishdan o'sishdan to'xtab qolganini his qilgan ayol keyin nima qilishni boshlaydi emotsional yorilishni boshlaydi men ishlashim kerak men rivojlanishim kerak men qilishim kerak deydiyu lekin u hech narsa qilolmay qoladi va o'z o'zidan o'sha munosabatlarda jamiyatda rivojlanishdan qolib ketib ichki travma ichki apatiyaga ayol tushishni boshlaydi psixik buzilishlarga olib keladi va bunday hayot ham juda uzoqga davom etadi yillar davomida davom etishni boshlaydi qarabsizki oilada abyuzerlik munosabatlarida abyuzerlik munosabatlarini ko'rgan bolalar katta bo'lishni boshlashadi shuning uchun bolalar tarbiyasi o'zgarishni boshlaydi bizni taqdirimizni davom etadi va umuman olganda bu hamma munosabatlarda chidash so'zi bor to'g'rilanmaydi yaxshilanmaydi qarabsizki oilada abyuzerlik munosabatlari boshlanadi va bolalar ham ota onasini taqdirini takrorlashni boshlaydi endi bunga yechim qanday qilib bundan chiqsak bo'ladi qanday bilsak bo'ladi agar yuqorida aytganlarimda o'zingizni ko'rayotgan bo'lsangiz birinchi ayol yoki erkaklarda bu sамоsеnкаni pastligidan yoki noadekvatligidan kelib chiqqan ya'ni yana borib taqaladi bolalik travmalariga albatta bu yerda ruhshunosning yordami kerak bo'ladi agar siz o'zingizni bunday munosabatlarda ko'rayotgan bo'lsangiz albatta ruhshunosga murojaat qilishingiz kerak buni boshqacha yo'li yo'q va abyuzerlik munosabatlaridan chiqishni o'rganishingiz kerak qachon chiqiladi qachonki siz самооценкаgini ya'ni adekvat holatga ke, keltirishni boshlasangiz o'z ustingizdan ishlashni boshlab ayollik energiyangizni oshirishni yoki bo'lmasam oiladagi energetik taqsimlanishni ko'rib chiqishingiz kerak qancha vaqt o'zimga ajratyapman qancha turmush o'rtog'imga ajratyapman qancha vaqt bolalarimga qancha vaqt rivojlanishimga ajratyapman qancha vaqt tanamga ruhi va ruhiy holatimga vaqt ajratyapman degan savollarni o'zimizga berishimiz kerak va bularni taqsimlashni boshlaganimizdan keyin самооценкаmiz asta sekin adekvat holatga kelishni boshlaydi albatta самооценка bitta yoki ikkita kitobda o'qishimizdan bir marta konsultatsiyadan yoki bir bir nimani tushunishigiz bilan adekvat holatga kelmaydi bu yillar davomida travmalarimizni tozalab travmalarimizni yechib shu bilan birgalikda rivojlanishimiz o'z ustimizdan ishlashimiz davomida kelayotgan faktorlardan самооценка адекват holatga tushadi agar bu munosabatlarda o'zini abyuz munosabatlarda ayollarimiz yoki erkaklarimiz ko'rayotgan bo'lsa nima qilamiz ruhshunosga murojaat qilamiz